Братва! Ikki kishi shart berish qanday kayf, a? Aylanib ketyapman, Leonim. Keldik, bo'ldi. Ikki kishini qoqamiz. Как раз men hovlida shekilli. Ketdik, bobojon. Tog'a, kecha yaxshi bo'ldimi? Yo, bo'lmadimi, tog'ajon? Lekin сухой bo'lib qoldi. Yo'q, ana 10 ming bo'lib ketdi, ey. O'g'lar. Ko'rpa Tog'a, to'shak kecha solinglar. yaxshi bo'ldimi? O'g'lim, antenani yaxshilab Qarandi. qo'ydingmi? Akang yomon ish qilyapti. Siz barsachi-ku, tog'a. Bu onani. Bu onani. Arsenal tezlashib ketdi, tog'a. Bu onani. Ah, Dadaxonni qiynayapti-ku bu. Qoravoy yomon-u.